Ushbu funksiya x ning qanday qiymatlarida aniqlanmagan. Xo'p, endi bu misolni yechamiz. Qachon tangens x aniqlanmagan? Bizga ma'lum tangens x bu sinus x taqsim cosinus x. Cosinus x teng 0 da mahraz 0 ga teng bo'ladi va bu funksiya aniqlanmagan. Ya'ni x teng pi taqsim 2 qo'shuv kapi da yerda k butun sonlar to'plamiga tegishli tangens x aniqlanmagan. Va qachon tangens x aniqlanmagan? Tangens x aniqlanmagan, bizga ma'lum tangens x bu cosinus x taqsim sinus x ga teng. Agar mahraz 0 ga teng bo'lsa, tangens x aniqlanmagan. Ya'ni sinus x teng 0 da aniqlanmagan va x teng k pi da aniqlanmagan. Bu yerda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Shundan foydalanamiz. Bu yerda x ning o'rnida 3x ketyapti. Qachon bu funksiya aniqlanmagan? Agar 3x pi taqsim 2 qo'shuv k piga teng bo'lsa, ya'ni x teng pi taqsim 6 qo'shuv k pi taqsim 3 da tangens 3x aniqlanmagan. Tangens 2x qachon aniqlanmagan? Bu yerda x ning o'rnida 2x kelyapti. Demak, 2x k piga teng bo'lsa, bu holda tangens 2x aniqlanmagan. Bu yerdan x teng k pi taqsim 2 ekanini hosil qilamiz. Shunday qilib javob x teng pi taqsim 6 qo'shuv k pi taqsim 3 va x teng k pi taqsim 2 nuqtalarda k z butun sonlar to'plamiga tegishli berilgan funksiya aniqlanmagan. Ushbu funksiyaning qiymatlar sohasini toping. Endi ushbu funksiyaning qiymatlari sohasini topamiz. Dastlab biz bu funksiyani quyidagi ko'rinishda yozamiz. Fx teng sinus 2x 2 sinus x ko'paytirib cosinus x ga teng. Taqsim cosinus x. Bu funksiya aniqlangan bo'lishi uchun cosinus x 0 ga teng bo'lmasligi kerak. Teng emas 0. U holda buni qisqartirib biz 2 sinus x deb yozishimiz mumkin. Va cosinus x 0 ga teng bo'lolmaydi. Cosinus kvadrat x. Cosinus kvadrat x 1 minus sinus kvadrat x ga teng. Demak, sinus 1 minus sinus kvadrat x ham 0 ga teng bo'lolmaydi. Bu yerdan biz sinus kvadrat x teng emas 1 ga ekanini hosil qilamiz. Bu yerdan esa sinus x teng emas 1 ga ham teng bo'lolmaydi, minus 1 ga ham teng bo'lolmaydi. Aks holda kvadrati 1 ga teng bo'lib qolgan bo'ladi. Demak, sinus x 1 ga va minus 1 ga teng emas ekan. Endi mana bu fx ning, ya'ni mana bu funksiyaning qiymatlari sohasini topamiz. Bu yerda sinus x 1 ga ham minus 1 ga ham teng emas. Bu holda sinus x minus 1 bilan 1 orasida bo'ladi. 2 ga ko'paytirsak, minus 2 kichik 2 sinus x kichik 2 ekanini hosil qilamiz. Demak, bu funksiyaning berilgan funksiyaning qiymatlari sohasi minus 2 dan 2 gacha ekan. Javob minus 2 dan 2 gacha. Ushbu funksiya k ning qanday qiymatlarida o'zgarmas bo'ladi? Va bu masalani yechish uchun berilgan funksiyani quyidagi ko'rinishda yozamiz. Teng 1 minus cosinus 2x ni qasdan minus cosinus 2x ni qasdan tashqariga chiqaramiz. Bu holda bu yerda 1 qo'shuv k cosinus 2x hosil bo'ladi. Qachon bu funksiya o'zgarmas bo'ladi?
o'zgarmas bo'lishi uchun bir qo'shuv k nolga teng bo'lishi kerak. Demak k teng minus bir bo'lishi kerak. Shunday qilib javob k teng minus birda berilgan funksiya o'zgarmas bo'ladi.